To'g'ri, rangi o terisi o'xshayapti, lekin bizdagi bunaqa sigirlar yo'q bizda. Mana shu sizlardan olib kelgan o'sha dollarga bergan sigirlaring mana shu bo'ladi desa, ishonmasmishda. Hozir bilamiz deb, tak 10-nomer laqabi bor ekan, Masha. Masha desa, mo! Deb ko'zlari g'ilay bo'lib qolibdi haligi sigirni. Tanib qolibdi ovozdan. Yoriqqa olib chiqib qarasa, haqiqatdan Masha emishda. Ko'zlari osilib qolgan, qorong'ida yotaverib. Qop qorong'i joyda yotganmishda. Tirnoqlari tufliga o'xshab o'sib ketgan. Quyoshni bir oydan beri endi ko'rgandim, mayda qilib turganmish. Quyoshni ko'rmagandan keyin mol ham shunaqa bo'lib qolar ekan, o'zini yo'qotib qo'yar ekan. Keyin haligi qarang, gollandiyalik kechirim so'rabdi moldan.